Assalomu alaykum hammaga. Biz o'tgan darslarda tabiiy gazni namlikdan, gazokondensatdan, nordon gazlaridan tozalagan edik. Bugun esa tabiiy gazni biz etandan, propan-butandan va gazokondensatdan maksimal tozalaymiz. Ushbu tozalash, ya'ni fraksiyaga ajratish sovutish qurilmalari orqali amalga oshadi. Avvalambor tabiiy gaz turbodinator qurilmasiga beriladi. Turbodinator qurilmasi gazlarni sovutuvchi qurilma hisoblanadi. Asosan ikkita asosiy qismni tashkil etgan kompressor va detonator qismidan tabiiy gaz kompressor qismiga beriladi. Bu yerda siqilib, bosim yanada oshadi va keyin detonator qismiga kiradi. Detonator qismida Joule-Thomson effekti evaziga gaz bosimini yo'qotib soviydi. Joule-Thomson effekti bu tor joydan keng joyga o'tish davomida tabiiy gaz detonator paraklarini, xuddi turbina paraklariga o'xshagan paraklarni harakatga keltiradi va detonator aylanadi. Natijada val bor. Bu yerda val orqali kompressor ham harakatga keladi. Ya'ni gazning bosimi yo'qotish evaziga ham ish bajaramiz, kompressor harakatga keltirib gazni sovutamiz. Buni Drosel klapandan farqi bu yerda ish bajariladi va samaradorligi yuqori bo'ladi. -50 gradusgacha sovigan tabiiy gaz separator qurilmasiga beriladi. Bu yerda propan-butan va qolib ketgan qisman gazokondensat suyuq holatda pastga yig'iladi va bu yerdan chiqarib yuboriladi. Asosan katta qismi propan-butan bo'ladi, ya'ni suyultirilgan gaz sifatida biz uni iste'molchilarga bersak ham bo'ladi. Bu yerdan chiqqan tabiiy gaz, ya'ni separatorning bu yerdan chiqqan tabiiy gaz keyingi qurilmamizga demetanizator qurilmasiga beriladi. Bu demetanizator kolonnasi ham hisoblanadi. Kolonnaning yuqori qismi diametri katta, sababi asosiy qismi gazni metan hisoblanadi, ya'ni 90% yuqori qismi. Natijada katta qismi metan hisoblangani uchun kolonnaning bu yerda metan yig'ilib, bu yerdan chiqib ketadi. Metan chiqarilgan holatda qolgan uglevodorodlar, ya'ni etan, propan, butan qolib ketgan gazokondensat suyuq holatda kolonnaning pastki qismida yig'iladi. Kolonnada metan ajralgani uchun katta miqdorda demetanizator kolonnasi hisoblanadi bu. Bu metan toza hisoblanadi, ya'ni hissiz va rangsiz hisoblanadi. Unga adran sifatida merkaptanlar beriladi va hid beriladi va iste'molchilarga oqova gaz sifatida uzatiladi. Ushbu oqova gazdan metan zapravkalar ham foydalansa bo'ladi. Kolonna ichidagi -92 gradusni bu yerdagi kelgan mana quvurlar. Bu yerdagi ko'k rangda mana ushbu quvurlardan suyuq etan amalga oshiradi. Ya'ni -93-95 gradusda etan keladi, kolonnani -92 gradusgacha sovutadi. Natijada metandan boshqa hamma gazlar suyuq holatga o'tib pastga yig'iladi. Va bu yerdagi suyuq uglevodorodlarning barchasi keyingi kolonnamizga, deetanizator kolonnasiga yuboriladi. Bu yerda qisman qizdiriladi, ya'ni -92 gradusdan pastga tushadi, -80, -70 gradusga tushadi. Natijada bu yerda metan bu holatda ajraladi. Etan bu holatda ajralib boradi. Bu yerda yana sovitiladi va kondensatlarning bir qismi arashina sifatida, flegma sifatida beriladi kolonnaga, bir qismi esa etanni peroz jarayonlariga yuboriladi, ya'ni keyingi qayta ishlash jarayonlariga yuboriladi. Bu yerda etan ajraladi. Kolonnaning nomi ham deetanizator, shuning uchun etan ajralgani uchun. Pastki qismida esa asosan propan, butan va qolib ketgan gazokondensat yig'iladi. Bu yerda reboiler mavjud. Reboiler qizitadi kolonnani, qisman sal qizitsa, ya'ni minusini tushiradi. Natijada erigan, ya'ni mana shu yerdagi suyuq uglevodorodlarga erigan etan ham bug'lanib yuqori qismiga chiqadi kolonna. Bu yerdan chiqqan suyuq uglevodorodlar mana bu yerda yana qisman qizdiriladi. Keyingi kolonnamiz, ya'ni depropanizator kolonnasi deyiladi. Chunki butan miqdori kam bo'ladi. Shu kolonnaga beriladi. Shu kolonnada propan va butan bug'lari yuqori qismiga harakatlangan kolonnani bu yerda yana sovitiladi minusli haroratda. Natijada mana separatorda kondensatlanadi. Bir qismi xuddi bu ham beriladi kolonnaga flegma sifatida, bir qismi esa LPG degan, ya'ni suyultirilgan gaz propan butan sifatida olinadi. Bu yerdan ham propan chiqadi, bu yerdan ham propan butan aralashmasi chiqadi. Butanning miqdori kamroqligi uchun kolonnaning nomi depropanizator kolonnasi ham bo'ladi. Pastki qismida esa qolib ketgan gazokondensat mana bu yerdan qizdirilib, mana keyingi jarayonlarga beriladi, ya'ni keyingi jarayonlarda gazokondensatni biz gidrotozalab, reforming qilib, benzin ishlab chiqarsak ham bo'ladi. Hozirgi kunda O'zbekistonda neft konlari kam, ya'ni ichki talabni qondirmaydi. Shuning uchun benzin ham tabiiy gazdan olinadi. Suyultirilgan uglevodorodlar, ya'ni propan butan aralashmasi ham hozirda tabiiy gazdan ajratib olinadi. Xuddi shunaqa qurilmalarda sovitilib, ajratib olinadi.
Ya'ni mana gazli konditsionerni biz gidrotozalab preforming qilsak, benzinga aylanadi. Ushbu sxemada siz tabiiy gazni sovutib fraksiyaga ajratishni o'rgandingiz.